Shoirligim bois she'r yozganim yo'q. Faqat dardlarimni aytish istadim. Mening yuragimni o'yganday bir o'q, shu yaram o'rniga malham esladim. Dardlarim quyilib kelaverdi voh, o'zimga bir dardkash topmadim hamroh. Topgan azoblarga ko'zlarim guvoh, endi foyda bermas hech qanday oh-voh. Dardlarimni yozdim, bitdi oxiri. Oxiri tugatdim barcha gaplarni. Barcha dardlarimga sababchi bo'lgan qizga sovg'a qildim ushbu daftarni. U daftarni qo'liga olgan daqiqa yuragim deyarli to'xtab qolgandi. Chunki u qiz oddiy daftarni emas, mening o'tmishimni qo'lga olgandi. Daftarni o'qigach yum-yum yig'ladi. Marjon yoshga to'ldi uning ko'zlari. Sababchi menmidim, kechiring dedi. Afsus, faqat shu bo'ldi so'nggi.